O'quv yili rejasiga muvofiq Mudofaa vazirligi havo desant xizmati mutaxassislari bilan navbatdagi amaliy sakrash mashg'ulotlari o'tkazildi. Desantchilar Il-76 havo transportida turli balandliklardan parashyut bilan sakrab qo'yilgan topshiriqni a'lo darajada bajarishdi. O'zbekiston! O'zbekiston buyuk! O'zbekiston buyuk! O'zbekiston jonli! Ko'rib turganingizdek, desantchilar uchish apparatidan parashyut bilan sakragan holda havo kengliklari bo'ylab jangovar o'quv vazifaning dastlabki bosqichini amalga oshiryapti. Jangovar topshiriqning o'z vaqtida va sifatli bajarilishi bevosita harbiy xizmatchilarning malakasi va kasbiy tayyorgarligiga bog'liqdir. Shu bois har bir desantchi havoda parashyutni boshqarishda shamol yo'nalishi va tezligini inobatga olib, belgilangan joyga qo'nishga harakat qilmoqda. Rinketin yerga qo'ngan yigitlar guruhlarga bo'lingan holda o'quv jangovar vazifani bajarishga kirishdi. Yuqori aniqlikda bajarilgan taktik harakatlar natijasida jangovar o'quv vazifa to'laqonli bajarildi.